Bolaligimda rafiqamning ismini devorga yozganman. Ozodbek Nazarbekovning tarbiyasini olgan, oilasini sir tutadigan va doim kulib turadigan Alisher Fayz necha yoshda? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz bu yil 41 yoshni qarshi oldi. 10 yoshida Toshkentga kelgan va o'z kuchi bilan sahnaga chiqqan ijodkor haqida nimalarni bilasiz? Keling, bugun shu haqda gaplashamiz. Alisher Fayz 1984-yili Namangan viloyati Chortoq tumanida dunyoga kelgan. Xonanda intervyularda bolalik yillari go'zal o'tgani haqida so'zlab bergandi. "Buvimning eng erkatoy nabiralari o'zim bo'lganman. U kishi farzandlarining san'atkor bo'lishini orzu qilgan ekan. Menda san'atga qiziqish sezgani uchun uni rivojlantirishga ko'proq e'tibor berardi. Qayerga borsa, meni o'zi bilan olib borar, nabiram qo'shiq kuylay oladi deb maqtanardi. Eng qizig'i, to'y hashamlarga borishimizdan avval sumkasiga ikkita tuxumni solib olardi. Ularni iliq suvga solib, menga ichirardi. So'ng san'atkorlarning yoniga borib, nabiramga ham navbat beringlar, ovozi juda shirali deb maqtardi. U kishi bilan ayollar gashtagiga, hatto sanatoriyaga borsa, yetaklashib boradigan nabira ham o'zim bo'lganman", deydi Alisher Fayz. Xonanda bolaligida tasodifan rafiqasining ismini devorga yozgani va u uzoq yillar saqlangani haqida so'zlab berdi. "Ukam bilan o'ynab, Alisher va Nigora ismlarini devorga yozganmiz. Sababini bilmayman, buvim o'sha yozuv o'chmasligini xohlardilar. Oradan ancha yillar o'tib, to'y oldi uyga usta chaqirdik. Usta sho'rlik bilmay qolib, devorning o'sha yerini bo'yab yuborgan ekan. O'sha kuni uning oxirgi ish kuni bo'ldi. Qaytadan yozuvning ustidan bo'yab qo'ygandilar. Tasodifni qarangki, Alisherning hayoti haqiqatdan ham Nigora bilan bog'landi. Hozirgi devordagi yozuv yo'q, ammo bolaligimda nega shunday yozganimni haligacha tushunmayman", deydi xonanda Alisher Fayz. Xonanda onasi yolg'iz tarbiyalagan bo'lishiga qaramay, pulning ortidan quvmasligi va bolalikdagi qiyinchiliklar unga saboq bo'lgani haqida gapirdi. "Kichikligimda onam biz farzandlarni o'zlari katta qilganlar, lekin o'sha paytda ham pulning ortidan quvmaganmiz. Rosa zarurat bo'lib turganda quvmagan, endi hammasi tartibga kelganda quvasizmi? Bu yog'ini gapirsak, videoga kirib ketadi. Eskilar bilib aytgan, bitta ona mingta bolani ham boqa oladi, lekin mingta bola bitta onaning ko'nglini ololmaydi. Onam ko'nglimizni olganlarda, bizni qanaqa qiyinchiliklar bilan voyaga yetkazganlarini yaxshiyamki o'sha vaqtda ko'rgan ekanmiz. Bu hozirgi kunda o'zimizdan ketib qolmaslik yoki onaning bir og'iz gapi, maslahatlarini e'tiborsiz qoldirmaslik uchun xizmat qiladi", deydi xonanda. Alisher Fayz O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovning shogirdi hisoblanadi. U ustozi bilan qanday tanishgani haqida so'zlab bergan. "10 yoshimda Toshkentga kelib, Gleyer nomidagi musiqa maktabiga o'qishga kirganman. O'sha yerda o'qib yurgan paytlarimda kinoteatrda konsert qo'yishgan. Unda so'z ustasi Mirzabek Xolmetov ham ishtirok etgandi. U kishidan dastxat olish vaqtida telefon raqamingizni ham bera olasizmi deb so'raganman. Telefonlarni olib, musiqa maktabining qorovulxonasidan qo'ng'iroq qilib turardim. Qorovul amaki hech kim ko'rib qolmasin, tezroq gaplashgin deb tayinlardi. Bir kuni Mirzabek akadan Ozodbek Nazarbekovning raqamini so'raganman. Raqamini bilmayman-u, falon kuni Navro'z restoraniga kelsangiz, u ham keladi deganlar. Borganman, hamma san'atkorlar kelgan, ammo Ozodbek aka kelmagan. Keyin uy manzillarini berishgan. 186-avtobusga o'tirib uylariga borganman", deydi Alisher Fayz. Alisher Fayz ustozi bilan tanishgani, uning uyida yashagani va ustozi otalik qilgani haqida gapirdi. "2001-yili ustozim bilan tanishganman. Ishonchlarini qozonish oson bo'lmagan. U kishiga nafaqat qo'shiq aytishim, balki she'r yozishim ham ma'qul bo'lgan. Uylariga olib borib, o'z farzandlaridek munosabatda bo'lardi. Nima yesalar, bizga ham ilinardi. Keyin boshimiz bilan ta'minlardi. O'z ustimizda ko'proq ishlashimizni talab qilardi. Ustozimning yana bir shogirdi Aziz akam Bekmurodov bilan tortishib qolganmiz. To'g'risini aytsam, salka yig'lab yuboraverardim. Keyin onamga qo'ng'iroq qilib, ketaman, shunday shunday bo'ldi deganman. Bo'pti, kel o'g'lim, ashulachi bo'lmaysan, undan ko'ra kelasan, ikkita qo'y, uchta mol olib beraman, boqib yuraverasan, kel dedilar onam. Bu gapni eshitib, iye, o'zi mendan o'tdi, yo'q, bormayman deb fikrimdan qaytgandim. Qarang, onam bir og'iz gap bilan ham ko'nglimni olganlar, ham qanaqadir mashaqqatlardan kechsam, meni nimalar kutib turganini ham anglatib qo'yganlar. Agar yo'q, kelmaysan deganlarida, balki ketvorgan bo'larmidim", deydi Alisher Fayz. Xonanda uzoq yillar telefondan foydalanmagani va endi bunga majbur bo'layotgani haqida. "Telefon hayolimni chalg'itadi deb undan foydalanmasdik. Bu jarayon 12 yil davom etdi. Hozir esa telefondan, ijtimoiy tarmoqlardan foydalanaman. Ammo bu odamni chalg'itadi, ba'zan charchatadi. Yugur-yugurlardan charchab ketgan paytlarimda o'tiraman-da, ko'zlarimni yumib olib 5-10 daqiqaga dengiz bo'yigami, qayoqqadir ketaman. Aytgancha, Gleyerda o'qib yurgan kezlarimda sinfdoshlarimga bugun Ozodbek Nazarbekovga shogird tushish uchun uylariga boraman derdim-da, borardim-u, uchrasholmasdik. Ko'p shunaqa bo'lardi. Uylariga, konsert bo'ladigan joylarga borardim. Keyin bir o'rtog'im anchadan beri shunaqa deb ketyapsan-u, ko'risholmayapsan, hech kimga aytmasdan borchi degan kuni Ozod akam bilan ko'rishib, suhbatlashib shogird tushganman. O'shandan beri biror ish qilmoqchi bo'lsam, ommaga oshkor etmaslikni odat qilganman, deydi xonanda. Xonanda ilk klipiga ustozining kostyum shimini kiyib chiqqani haqida so'zlab berdi. Ozodbek Nazarbekov bilan oyoq va kiyim o'lchamimiz bir xil edi. Bu narsa Meni kechir klipini olayotganda ham qo'l kelgan. Klipda ustozimning kiyimlarini kiyib tushganman. Ustozim hech qachon yo'q demasdi. Qaytanga shuni kiysang yarashadi derdi. Xonanda oilasi haqidagi ma'lumotlarni sir saqlashning sabablari haqida gapirdi. Aytaylik, yoningizda katta bir qimmatbaho tosh bor. Bozorda yuribsiz. Toshni qanaqa olib yurasiz? Sumkaga olib, avaylab, to'g'rimi? Yo dast ko'tarib yurasizmi? Oilam mening borim, boyligim, baxtim. Baxt esa ko'z-ko'z qilinavermaydi, ehtiyotlanadi. Sababi shunda. Farzandlarimning tarbiyasini o'ylab ham shunday qilaman. Chunki bolalarimning meni men futbolchi, san'atkorlarning o'g'liman deb ulg'ayishini xohlamayman. Bu tarbiyasiga qaysidir tomondan salbiy ta'sir qilishi mumkin deb o'ylayman-da. Samimiyat topishga qiynalmasin deyman, deydi xonanda. Agarda sizga mashhurlar hayoti qiziq bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting.